Xola, keling. Ha, yo'q. Siz nima qilavering, o'tib olavering. Meni narsam ko'pda, kutib qolasizda, xola, o'ting, o'ting, bemalol. Baraka toping. Sizga o'xshagan jentlmenlar ko'paysin. Kuyov! Keling. Aka, qochib turing. Qoching, qoching. Ey, nima og'izdoshlar, qoching. Oyoq tiydan qochib turing. Qani, hisoblanglar endi. Tabriklayman. Siz bizni do'konimizda minginchi xaridori bo'libsiz. Shu munosabat bilan sizga mashinani kalitini taqdim etamiz. Sizgami shu sovg'ani? Yo'q, minginchi bo'libsiz. Nega turtasiz? Aytmang. Onam senga ayolsiz. Katta ayolsiz. Uyalmaysiz. Ozgina uyat kerak odamga. Nega? Mana bu yerda bu qizchalar qarang. Aqlli, esli, hushli qizchalar ko'rib turibdi, navbat menikiligini. Siz keldingiz, bolajonim, shoshib turibman, menga navbatingni berdingiz. Aytganim yo'q, o'zim berdim navbat. Minginchi xaridor menman, singlim. Menman. Qara, hisob kitobni qiling, men shoshib turibman. Zuhra, shoshma. Bular bizning minginchi emas, 999-xaridorimiz ekan. Aniqmi? Ha. Uzr, kechirasiz, men ozgina yanglishibman. Ana, ana. Ona. O'ting. Asl navbat sizniki edi. Meni kechiring. Ozgina yoshlik qildim, qizishib ketdim, onajon. Menga qara, navbat talashmaysanmi? Yo'q. Gapingda turasanmi? Bu navbat sizlarniki. Bo'ldi, bo'pti-da. Sizlardan keyin bu. 999. Mana buni meniki, kuyovnikini alohida hisoblaysiz. Minginchi.